Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana katta poleda silosimiz tayyor bo'ldi. Mana donlarni ko'ryapsizlar. Donlari вообще zo'r bo'lgan. Donlarni oladi. Mana donlari вообще zo'r bo'lgan, mana donlari. Donlari вообще удар bo'lgan. Ayni vaqtida hozir 8 oktyabrda ham bir o'ruvdik. Mana, Xudo xohlasa, ertangi kunga yana o'ramiz. 29 oktyabr bo'ladi. Xudo xohlasa, oluvchilar, xohishi borlar, silosi zo'ri kerak menga deganlar aloqaga chiqaversin. Silosimiz вообще zo'r bo'lgan, donga zo'r ishlagan. Donga вообще удар ishlagan mana. Donga вообще удар ishlagan, doni вообще zo'r. O'shanga aloqa chiqaverasiz, mana doni вообще qichiq, вообще zo'r. Buni telefon nomer qoldiramiz: 94 674 62 07. Umid, nomeringni ayt. 94 Umidto. 94 314 00 60. Aloqa chiqaverasizlar. Yagorda uramiz, вообще удар silosimiz. Manzil: Samarqand viloyati, Pastdarg'om tumani, Mirza Dangalov, Boldir qishloq. Aloqa chiqaverasizlar.